Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli televizor ko'ruvchilar. Istiqlol kundalik xabarlar programmamizni ko'rishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Men Abdulloh Yalqin. Programmamizda vatanimiz Sharq Turkiston va dunyo kun tartibida bo'lib o'tgan eng muhim xabarlarni huzuringizga sunish qilishimiz. Qinamizda diqqatlar ekranimizda bo'lsin. Xitoy keng ko'lamli tekshirish harakati boshladi. Xitoy kommunistlari tavrab qolgan siyosiy iqtisodini muqimlashtirish uchun 9-chi navbatlik keng ko'lamli cho'ng tekshirish harakati boshlangan bo'lib, 8-chi ayning 1-chi kunidan 8-chi ayning 20-chi kunigacha davom qiladi ekan. Tangritog to'rining 3-chi avgustdagi xabarida bildirilishicha, Xitoy tavrab qolgan siyosiy va iqtisodini muqimlashtirish uchun 8-chi ayning 1-chi kunidan 20-chi kunigacha 9-chi qatimliq cho'ng tekshirish harakatini boshlagan bo'lib, Xitoyning mazkur cho'ng tekshirish harakati Ichki Mong'ol, Tibet, Sharq Turkistonda elib berilgandan boshqa o'xshash mazgilda Xitoyning 10 necha o'lkasida davom qiladi ekan. Egilnishcha Xitoyning bu cho'ng tekshirish harakatining maqsadi tekshirish xodimlarining yip uchini bayqash orqali masalaga aygishib mengish, masalani ko'zlab tuzitish 3-dan 2 qismdan ortiq tekshirish xodimlari eng ko'p vaqti zihnini yip uchini tekshirib aniqlash va yushirin ziyorat qilish orqali tekshirishga sarf qiladi ekan. Xitoy Markaziy komiteti tekshirish ishxonasi 3 avgustdan boshlab jamiyatdan tövendikidek bir qancha masala bo'yicha yip uchi to'playdi ekan. Yip uchi to'plindigan asoslik mazmunlar siyosat tadbirini amaliyalashtirish joyida bo'lmaslik, zo'r ul aslaha qurilish turlarini tasdiqlash tartibi murakkab bo'lish, qurilish sur'ati osti bo'lish, energiyadan foydalanish muhim omil kapolati joyida bo'lmaslik, shahar bozorlaridagi ko'ni o'ltiroq rayonlarni o'zgartirish turida qaralida ish boshlamaslik yoki ish boshlagandan keyin qurilish sur'ati osti bo'lish, Xitoy siyosatini amaliyalashtirish dal joyida bo'lmaslik, kechirim qilish siyosatining amaliyalashishi joyida bo'lmaslik, ma'muriy ta'sir kuchidan foydalanib qalaymaqon haq elish, vositachi apparatlar ma'muriy boylikdan foydalanib monopol tijorat qilish, majburiy mulozamat qilish, muvofiq bo'lmagan haq elish, siyosat tadbirlarini amaliyalashtirish joyida bo'lmaslik va yuqumning oldini olish tizginlash siyosat tadbirlarining amaliyalashtirilishi joyida bo'lmaslik qatorliq masalalar to'g'risida yip kuchi to'plandi ekan. Kuzatuvchilar Xitoy kommunistlarining yaqindan biri Sharq Turkiston va Tibetda ijro qilayotgan vahshiy bostirish, qirg'in qilish jinoiy qilmishlari sababli xalqaro jamiyatning qattiq besimiga duch kelganligini, uning ustiga Xitoyning o'z xalqiga qilayotgan yo'lsizlik qilmishlari mo Xitoylarning qattiq noroziligini qo'zg'anligini, Xitoy ichidami Xitoy kommunistlariga qarshi kayfiyatning kuchayganligini, bu sababli yip uchi to'plab yaqinda ichilmoqchi bo'lgan Xitoy kompartiyasining 20 navbatli qurultoyiga tayyorlik qilayotganligini bildirishmoqda. Xitoy armiyasi Tayvan bo'g'izida boshqurildigan bomba manevri o'tkazdi. Xitoy armiyasi Amerika Avom palatasi raisi Nancy Pelosining Tayvan ziyoratidan keyin Tayvan bo'g'izida boshqurildigan bomba manevri boshladi. Turkiya Avaz radiosi xabarda bildirilishicha Xitoy armiyasi Sharq fronti qo'mondonligi bayonot e'lon qilib, Tayvan bo'g'izining sharqidagi ba'zi rayonlarga odatdagi boshqurilgan bombalarning etilib, nishonlarning muvaffaqiyatli bitish qilinganligini bildirdi. Xitoy davlat mudofaa ministrligi Nancy Pelosining aeroplani Tayvanga yetib kelgandan keyin bayonot berib, Aralning shimoliy, g'arbiy, janubiy va sharqi janubida dengiz va havo armiyasi askarlarining qatnashishi bilan birlashma manevrlarining o'tkazildiganligi, sharq tarafida normal boshqurilgan bomba sinoqlarining qilindiganligi, Tayvan bo'g'izida yiroq masofalik zambirak manevri o'tkazildiganligini uqtirgan edi. 8-chi ayning 7-chi kunigacha davomlashadiganligi mo'ljallanayotgan manevrlar Xitoyning egalik huquqi datalash qilinayotgan orol atrofida amaliy qamal shakllantirdi. 6 rayonda elib berilayotgan manevrlar sababidan ba'zi rayonlarning paroxot va aeroplan qatnashiga taqib etilganligi bo'g'izni kesib o'tish yo'lida paydo bo'lgan bexatarlik andissi tufayli qatnashning uzilib qolganligi bildirildi. Yana bir tarafdan Tayvan mudofaa ministrligi Pelosi ketgandan keyin tunugun kechda Xitoy armiyasining bir uchuvchisiz havo apparatining Tayvanning Kunmin orili ustidan uchib o'tganligini uqtirdi. Egilnishcha 1950-yillardan buyon Xitoyning hech qanday havo qatnashi Kunmin ustidan uchib boqmagan ekan. Tayvanni o'z territoriyasining bir qismi deb qaraydigan Beijing bu ziyoratni egalik huquqi va zamin butunligiga daxl qilish deb qaraydiganligini va keskin taqobil turish tadbirlarini yo'lga qo'yadiganligini bildirib ogohlantirgan edi. Tayvan G7 davlat guruhiga tashakkur etdi. Tayvan prezidenti Tsai Ing-wen Amerika Avom palatasining raisi Nancy Pelosi xonimning ziyoratidan keyin Beijingning Aral atrofida boshlagan manevriga norozilik bildirdi.
Tayvan prezidenti Tsai Ing-wen xalqqa xitob qilib so'zlagan televiziya nutqida Xitoyning Tayvan atrofidagi xalqaro havo va dengiz koridorlari tavalligiga boshqurilgan bomba qo'yib berishining mas'uliyatsizlik ekanligini, Xitoyning rayonda harbiy tadbirlarni kuchaytirganligini bildirdi. U Xitoyning harakatlari Tayvan bo'g'izining hozirgi holatiga buzg'unchilik qilib, egalik huquqimizga daxli ta'rif qilmoqda dedi. U Tayvanning Xitoyga qarshi jiddiylikni ulg'aytmaydiganligini, biroq egalik huquqini qo'g'daydiganligini ta'kidlab, Xitoyga salmoq va tamkinlik bilan harakat qilishni chaqiriq qildi. U Tayvan hukumatining port va aerodrom xizmatlarining o'ng'ishli elib berilishi pul muomila bozorlarining muqimligi uchun zarur tadbirlarni yo'lga qo'yganliklarini, Tayvan armiyasining manevr rayonlarida hushyorlik saviyasini oshirganligini qayd qildi. U Tayvanning rayondagi davlatlar va dunyodagi demokratik sheriklari bilan Hindi tinch okean rayonida tinchlikni qo'g'dash uchun davomli tirishchanlik ko'rsatganligini eskertib, xalqaro jamiyatni Tayvanning demokratiyasini qo'llashga va Xitoyning bir taraflilik bilan qilayotgan mantiqsiz harakatlarga qarshi chiqishga chaqiramiz dedi. U Xitoyning harakatlarini tanqidlab, o'rtaq xitobnoma e'lon qilgan G7 davlat guruhiga Tayvan bo'g'izida tinchlik va muqimlikni qo'llaganligi uchun tashakkur etdi. Tayvan davlat mudofaa ministerligi Xitoyning 4 avgust Tayvan atrofida boshlagan manevrda qo'yib bergan boshqurilgan bombaning Tayvan dengiz tavalligi deb qaralayotgan rayonlarga tushganligini bildirgan edi. Xitoy davlat mudofaa ministerligi Nancy Pelosi xonimning Tayvan ziyoratidan keyin Aral atrofida bir qator manevrlarni o'tkazadiganligini jakarlagan edi. Sharqiy Turkistonda bir kun ichida 27 yuqumlanguvchi ko'paydi. Sharqiy Turkistondagi Sihhiya Sog'liqni saqlash komitetining bugun e'lon qilishicha, Sharqiy Turkistonda yangidan 27 alomatsiz yuqumlanguvchi ko'paygan. Xitoy xalq to'g'rining bugungi xabarida bildirilishicha, 8-ning 4-chi kuni soat 00:24 yangidan aniq diagnoz qo'yilgan yuqumlanguvchi yo'q bo'lib, yangidan ko'paygan alomatsiz yuqumlanguvchi 27 kishi ekan. Buning ichida Eli oblastining G'ulji shahrida 21 yuqumlanguvchi G'ulji nahisida 4, Nilqi nahisida 1, Cho'chak viloyati Savan nahisida 1 yuqumlanguvchi ko'paygan. Navbatda Sharqiy Turkistonda jami alomatsiz yuqumlanguvchi 111 bo'lib, buning ichida Eli oblastining G'ulji shahrida 84, G'ulji nahisida 22, Nilqi nahisida 4, Cho'chak viloyati Savan nahisida 1 bemor bor ekan. Undan boshqa 8-ning 4-chi kuni soat 24:00 Sharqiy Turkistondagi Xitoy qurilish qismi 4-chi diviziyada 14 alomatsiz yuqumlanguvchi ko'paygan. Buning ichida 64-chi qismda 11, 70-chi qismda 3 yuqumlanguvchi bor ekan. Navbatdagi yuqumlanguvchilarning hammasi markazlik ayirib davolash va kuzatish nuqtasida kuzatishga topshirilgan. Diviziya doiralari 70-chi qismni xatarlik rayon qilib bekitgan bo'lib, 70-chi qismiga tava boshqa rayonlarni xatarlik rayon, o'tirhal xatarlik rayonlarga ayirib qamalni kuchaytirgan. Xitoy rejimi bu qitimliq Xitoy virusi yuqumi to'lqinida yuqumni nolga tushirish siyosatini qattiq ijro qilgan bo'lib, nazorat va kontrollik texnika kuchaytirilgan. Bu Xitoyning iqtisodiga zarb berib qolmay, Xitoy fuqarolarining noroziligini qo'zg'agan. Undan boshqa Sharqiy Turkistonda yillardan beri davomlashayotgan bostirish va kontrol qilish siyosatining Xitoy virusi bahonasi bilan texnika kuchaytirilganligi ilgari surilib kelmoqda. Azerbayjon armiyasi qonunsiz arman kuchlariga zarba berdi. Azerbayjon armiyasi Qarabog'dagi qonunsiz arman qurolliq kuchlarining bir qancha nuqtasining bekitib qilinganligini Kona Ağdara viloyatining ustun o'ratog'i aholilar rayonidagi harbiy nuqtalarga havodan hujum qilinganligini e'lon qildi. Turkiya ovozi radiosi xabarida bildirilishicha Azerbayjon davlat mudofaa ministerligi Qarabog'dagi qonunsiz arman qurolliq kuchlarining bir qancha nuqtasining bekitib qilinganligi to'g'risida bayonot e'lon qildi. Bayonotda Rossiya kuchlari vaqtliq kontrol qilib turayotgan rayonlardagi qonunsiz arman qurolliq kuchlarining 4 avgust atigan qilgan terrorlik hujumida bir Azerbayjon askarining shahid bo'lganligi bildirildi. Bayonotda arman qurolliq kuchlarining Kalbajar va Lachin viloyatlarini o'rab turadigan tog' tizmasining 49 egizligini qo'lga kirgizishga va u yerda yangi nuqtalarni qurishga urinayotganligi qayd qilindi. Bayonotda Azerbayjon armiyasining bu ahvolga qarshi qisos nomi berilgan harbiy harakatni boshlab, Kichik Kavkaz tog' tizmalarining Qarabog'ga joylashgan Saribaba va boshqa bir qator egizliklarni kontrol ostiga olganligi bildirildi. Harbiy harakat doirasida qonunsiz arman qurolliq kuchlarining bir qancha nuqtasining bekitib qilinganligi, Kona Ağdara viloyati O'ratog' aholilar rayonidagi harbiy nuqtalarga havodan hujum qilinganligi eskertildi.
harbiy harakatda qonunsiz arman qurolli kuchlari orasida o'lim va yaralanish hodisalarining yuz berganligi, bir qancha dona D-30 tipli yiroq masofalik zambirak, harbiy avtomobillar va nurg'un qurol-yarog'larning bitkit qilinganligi qayd qilindi. Rusya armiyasi vaqtli kontrol qilib turayotgan rayonlardan Armeniya askarlarining chiqarilishi va qonunsiz arman qurolli kuchlarining yo'qotilishi kerakligi ta'kidlangan bayonotda qat'iylik bilan Azerbayjon zaminlarida har türlü terrorlik harakatlar va ig'vogarchiliklarning oldining elindiganligi, oldini elish tadbirlarining qattiq bo'ladiganligi ta'kidlandi. Azerbayjon Davlat Mudofaa ministrligi yana Armeniya kuchlarining harbiy nuqtalarga qilingan havo hujumining sin ko'rinishlarini ham bahrladi. Açlıq besilgan 3 paraxot yolga chiqdi. Türkiye Devlet Müdafiye Ministerliği konak besilgan Panama, Malta ve Türkiye bayrakları esilgan paraxotlarının Ukrayna'dan yolga çıkkanlığını bildirdi. Türkiye Avazı Radyosu haberde bildirilişçe Türkiye Devlet Müdafiye Ministerliği konak besilgan 3 paraxotların Ukrayna portlarından yolga çıkkanlığını ilan kıldı. Ministerliğinin bayanatı da bildirilişçe Ukrayna'dan İrlandiya'ya baradığan ve 33 bin tonlu konak besilgan Panama bayrağı esilgan Navistar namlıq paraxot Odessa portidan yolga chiqqan. Paraxot Istanbulning shimolida Birlashma koordinatsiya markazida tekshirildi ekan. 13 ming tonna qo'noq besilgan va Turkiya bayrog'i esilgan ikkinchi paraxot Ukrainaning Chernomorsk portidan Angliyaga qarab yolga chiqqan bo'lib, bu paraxotmi o'xshashla Istanbulning shimolida Birlashma koordinatsiya markazi tomonidan tekshirildi ekan. Malta bayrog'i esilgan Rojin nomli paraxotning dengiz safari bo'lsa, Birleşme Koordinasiya Merkez tarafından nazarat kılınmaqtı iken. Bu jarayanda Ukrayna'nın Chernomorsk portidan açlıq besiş üçün İstanbul'un şimalıda lengar taşlıgan Fulmar Seynamlıq paraxot nomu Birleşme Koordinasiya Merkez tarafından tekşürlü vatqallıqı bildirildi. Ukrayna'nın Odessa portidan konaq besip yolu çıkan birinci paraxot Razoni İstanbul'daki tekşürüşlerini ahırlaştırıp Livan'nın Tiripoli portiga qarab hareket kılgan idi. Türkiye Devlet Müdafiye Ministeri Hulusi Akar Ukrayna portlarda açlıq besip saklap durvatkan 3 paraxotning 5 avgust yolu çıkışının plan kılınganlığını ilan kılgan idi. O Ukrayna Devlet Müdafiye Ministeri Oleksiy Reznikov ve Ukrayna Astı Qurulma Ministeri Oleksandr Kubrakov bilen ayrım-ayrım körüşüp açlıq yotkaş meseleleri ve növetteki vaziyet hakkında öz ara fikir almıştırgan idi. Hürmetli televizyon görüşler, şuna kadar bugünkü haberlerimiz müşahede ahırlaştı. İnşallah ertki programımızı görüşeceğiz. Sizlerine Cenab-ı Allah'a tavşırımız. Şuna kadar program ahırda ekran arasındaki barlı hizmetleşirmeye köptün köp rahmet eytemen. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.